Assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchi obunachilarimiz. Bizga bitta ikkita yangiliklar keldi. Ko'pchilik akalarimiz Damas motor so'rashganda, bu Damas motori. Mana, ichlarini ko'rib turibsizlar. Почти yurmagan. Buni narxini 7 million qilib beramiz, stabil holatda. Kimga shunaqa avto ehtiyot qismlari kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Damasni коробка si ham bor. Коробка ni ham holatini ko'rib turibsizlar. Почти yurmagan коробка, azizlar. Aloqaga chiqsani, 12 ta viloyat bo'ylab доставка xizmatlarimiz ham bor, yetkazib beramiz. Bu коробка ni narxini nechi pul qilib beramiz? Bu коробка ni narxini 5 million qilib beramiz. Ha, arzoncha коробка lar ham bor, 3 million, 3,5 million, 4 milliondan ham sotamiz. Ularni holati ja bunaqa yangi bo'lmaydi. Buni holati ko'rib turibsizlar, yangi. Spark motorlarimiz ham bor. Kimga shunaqa avto ehtiyotlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mos сборный holatda amortizatorlari, kulalari, barabanlari hammasini yechib, chiroyli qilib ishinglarni bajarib beraveramiz. Buni yangisini qo'ygandan ko'ra sizlar buni рабочий sini qo'ysanglar ham afzalroq, original bo'ladi. Holatini ko'rib turibsizlar. Bular narxi juda arzon и xizmati ham yaxshi. Moslar bor, Damas orqa mos. Nechi pul? 4 800 000. 4 800 000 so'mdan mosni o'zini beramiz. Buni yonlarini yechib olinadi. Komplekt 4 million, 4 800 000 so'mdan komplekt qilib beramiz. Orqalariga support, baraban, подшипник lar bilan сборы, buni ham garantiyasi bor. Aloqaga chiqsani, arzon, qulay narxlarda yetkazib beramiz. Manzilimiz Namangan, Lola Jahon bozori. Bu yerda hammasi рабочий корейский запчасть lar. Holatlarni ko'rib turibsizlar. Bunaqa holatlari ham bor, qizarib ishlaganlari. Bularning narxi sal arzonroq. Uni narxi sal qimmatroq. Holatini ko'rib turibsizlar. Yo'q, manga arzoncharog'i kerak desalar, buni arzon qilib beramiz narxini. Buniki sal qimmatroq. Maydalab ham beraveramiz. Mana val, pal, щетин, patunlar hammasi juda chiroyli tarzda. Statorlari ham bor, dinamlari ham bor. Bizda O'zbekistonda ko'proq shu Damas minadigan akalarimiz ko'p. Mana bu injektor. Injektorlar ham почти yangi. 1 million 200 ming so'mdan injektorlar. Ko'rib turibsizlar holatlarini. Yangi, buni oldida рабочий. Xo'p, azizlar, aloqaga chiqsani, hammasini qulay, arzon narxda qilib beramiz. Manzilimiz Namangan, Lola Jahon bozori. 12 ta viloyat bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Aloqaga chiqsani, BTS orqali ham yetkazib beramiz. Uzab ketsa, Samarqand, Buxorolarga bir kunda yetib boradi, yo bo'lmasam 1,5 kunda boradi. Aloqaga chiqsani, chiroyli qilib, упаковка qilib jo'natib yuboramiz. Spark motorlarimiz ham bor. Bu Spark motorlar narxi juda arzon. 3 million, 2 million 800 ming so'mdan стальной holatini qilib beraveramiz. Buni ham holati juda chiroyli. Ichlarini ochib ham ko'rsatib qo'yamiz, qarang ichini. Tillarang bo'lib ketgan. Стальной holatini 2 million 800 ming, 3 milliondan qilib beraveramiz.